Sabina Tashkenbaeva. Bu safar o'zining sevimli anjomi ushbu yo'nalishda Bulava bilan qatnashadi. Aynan Tashkentda 2018-yilgi musobaqada sovrindor bo'lgan va biz albatta hozir Bulava bilan chiqishini birgalikda tomosha qilamiz. Sabina Tashkenbaeva. Bulavani e'tibordan chetda qoldirgani yo'q, qo'lidan chiqarib yubormadi ham, sal uzoqlashtirib yuborgan holat kuzatildi. Bu vaziyatda albatta ochkolarni hakamlar olib tashlashadi, lekin umumiy ballar yuqori bo'lishi kerak.